Assalomu alaykum aziz hamyurtlar. Yoz mavsumida ob-havo haroratining odatdagidan ancha yuqori bo'lishi aholi punktlarida, tashkilot va korxonalarda yong'in xavfining ortishiga sabab bo'lmoqda. Binobarin tumanimiz miqyosidagi yong'inlarning soni ham o'tgan yilning shu davriga nisbatan sezilarli darajada oshganligini ko'rishimiz mumkin. Ya'ni o'tgan 2024-yilning 5 oy davomida yong'inlar soni 24 ta bo'lgan bo'lsa, joriy yilning mos davrida 34 tani tashkil qilmoqda. Shu munosabat bilan yong'in xavfsizligini ta'minlash va yong'inlarning oldini olishga doir ishlarni yanada kuchaytirish maqsadida O'zbekiston Respublikasi Favqulodda vaziyatlar vazirining tegishli farmoyishiga asosan joriy yilning 20-may kunidan 20-iyun kuniga qadar respublikamiz hududida yong'in xavfsizligini ta'minlash bo'yicha dolzarb 30 kun nomli maxsus tadbir o'tkazilmoqda. Mazkur 30 kunlik tadbir doirasida bozorlar, yirik savdo majmualari, o'ta muhim toifalangan va iqtisodiy obyektlar, yonish portlash xavfi yuqori bo'lgan inshootlar, shuningdek, odamlar ko'p to'planadigan joylarda yong'in xavfsizligi qoidalariga rioya qilinishini qat'iy nazoratga olinadi. Yozgi dam olish va sog'lomlashtirish mavsumida oromgohlar, sanatoriyalar hamda boshqa dam olish maskanlarida yong'in xavfsizligini ta'minlash bo'yicha profilaktik tadbirlar amalga oshiriladi. O'rmon fondi obyektlarini yong'indan himoya qilish choralari ko'riladi. Uy-joy fondi obyektlarining yong'in xavfsizligini oshirish bo'yicha chora-tadbirlar amalga oshiriladi. Hurmatli yurtdoshlar, yong'in xavfsizligi barchamizning ishonchli va osoyishta hayotimiz kafolatidir. Sizlarni xavfsizlik qoidalariga qat'iy rioya qilishingizni va dolzarb 30 kun tadbirlarda faol ishtirok etishingizni so'rab qolamiz. Shuni ham ta'kidlash joizki, ayni kunlarda tumanimiz aholisini daryolar, kanallar, ariqlar va boshqa cho'milish taqiqlangan hududlarda xavfsizligini ta'minlash, suvda cho'kish bilan bog'liq baxtsiz hodisalarni oldini olish borasida tuman favqulodda vaziyatlar bo'limi hamda tegishli tashkilotlar hamkorligida zaruriy choralar amalga oshirilmoqda. Barchamizga ma'lumki, yoz mavsumi kelishi bilan aholining suvda cho'milishga ehtiyoji ortadi. Shu sababli aholining shaxsiy xavfsizligini ta'minlash borasida profilaktika tadbirlarini kuchaytirish, suvda yosh bolalarning jabrlanishi va cho'kib ketishi bilan bog'liq baxtsiz hodisalarni oldini olishda ota-onalarning farzandlariga bo'lgan e'tibor va mas'uliyatini keng targ'ib qilish muhim ahamiyat kasb etadi. Hurmatli ota-onalar, farzandlaringizni aynan yoz ta'tili davomida bo'sh vaqtlarini mazmunli tashkil qilgan holda doimiy nazorat qilib borishingizni so'rab qolamiz. E'tiboringiz uchun rahmat.